Nafsga nigoh nafsizdir. Gar undasa gunoh ishga kimni nafsi ammora, kalimai istig'forni aytishdir unga chora. Jilov bilmas nafsing har dam har ishga buyurgaydir, buyrug'ini bajarsang gar yuzga qara surgaydir. Nafsga nigoh nafsiz yarur, qoldirar hijolatga, oxiratda solgaydir ul seni og'ir holatga. G'olib bo'lgil har dam jangda, nafs deb atalgan yovla, qulligu qulluq qilma ul badfilni jilovla. Ajdar nafsning huzurida qul qalblarga og'irdir, har dam ajal dahshatidan qaltirab turar dir. Mana misol deylik mayda baliqning holi tanga, suv betida qushga yemdir, ostidachi nahanga. Dev qomatga lol qolginu ehtiyot bo'l zarraga, zarra devdan battar qilar yetib olsa marraga. Zarra ko'zga ko'rinmasdir, nafs ham ko'zga ko'rinmas, lek ogoh bo'l iymoningga, hamlasi birdan tinmas. Nafs yo'lida ertayu kech tinimsiz yugurasan, ko'p yugurma nasibangni olishga ulgurasan. Tez ketar bu naqd dunyoni, munchalar xush ko'rasan. Tez ketar bu naqd dunyoda, vaqtincha bir to'rasan. Mol davlatim, kuch qudratim degan so'zing xatodir. Bu dunyo bir o'tkinchi va aldaguvchi matodir. Kech ortiqcha mol dunyodan, haqni bil, haqni tani. Kim dunyoni do'st deb bilar, u Allohning dushmani. Tushunchamni to'g'ri tushun, tushmayin tushkunlikka. Tenglasang bas o'tar umring, muddatin 3 kunlikka. Muddating bor tugamasdan bog'la nafs havoyingni. Vaqting o'tsa tinglamaslar sening dod voyingni. Qay bir dasturxonlaringda yegulik ne'matlar xor, qancha xonadonlar qotgan parcha nonga zor. Kimdir tekin tomoq holda ayshin sursa bemalol, kimdir ko'rar kuni kulfat yotsa behol bemajol. Qay yurtlarda dil vayron, och yupun gado bisyor. Qay yurtda deb so'rma qara, balki shunday qo'shning bor. O'zi kelar daromaddan, qasr qurganlar goh bir devor past kulbaga ham tashlab qo'ysinlar nigoh. So'rab qo'ysa bul ham savob, ul ham soya holini, sipo bo'lib talaguncha miskinlarning molini. Kim haloldan topib qursa, haq bersin omadini. Zar kumushdan tiklay qolsin qasrining qomatini. Kim qursa qanday qurgaydir, har kimning o'zin tabi. Tushunganlar turmush tutar kamtarin zotlar kabi. Tarixda to'q toifalar ma'lum oxir netganlar. Barchalari bu dunyodan quruq qo'lli ketganlar. Neni olib ketmoqchisan bu 5 kunlik muhlatdan? Kamtarin bo'l va hushyor bo'l, qochgil soxta shuhratdan. Topgan boylik oltin, kumush deylik yo gavhar toshdir. Barchasi so'ng avlodlaring orasida taloshdir. Bul barchasi bir vaqt kelib bir baloni boshlagay. Uldan senga begonaday ko'p ko'zlarini yoshlagay. Bir-birini qirishgaydir ul boylikni talashib. Bunga qancha misol to'lib yotar qalashib. Ul bevafo boylik aytar, mendan tezroq ketma ara, qilgan solih amal erur. Sen